Boshga tushdi musofirchilik. Bunga sabab rus og'ir kamchilik. Chidaymizda musulmonchilik. Aybing yo'qmi, ey tirikchilik? Otam dardin ichiga yutsa, ona jonim kun sanab kutsa, bolam darvoza yonida tursa, aybing yo'qmi, ey tirikchilik? Har bir musofirchilik yurgan men kabi opa-singil, aka-uka, jigarlarim. Har biringizni hayit ayyomi bilan chin yurakdan tabriklayman. Har birimizni vatanimizga, oilamiz, yaqinlarimiz, ota-onamiz, farzandlarimiz bag'riga eson-omon, yorug' yuz bilan qaytib borish nasib etsin. Amin. Havas qilib men o'tkazib Rossiyaga yubordim. Qishda ishni qolib turgan butunlar yorug'. Bahor kelib ish boshlandi, quvonch